birodar chaqirgandilar. Bordik. Ancha tayyorgarlik ko'ribdilar. Men tanimaydigan bir ayol ham ziyofatga keldi. O'tirdik. Hali dasturxon yozilmay turib, notanish ayolning mazasi qochdi. Shirinlik beringlar, dedim. Hech narsa yemay kelgan ekan. Asal bo'lsa, asal olib kelinglar, dedim. Ayolning rangi oqarib ketgan edi. Asal kelishga ulgurmay, ayol o'zini tashlab yubordi. Boshini ushlab qoldim. Tilini mahkam tishlab olgandi. İki qo'lim bilan jag'ini ochishga urindim. Ochmasam, tilini naqd tishlab uzib tashlaydi. Qiychuv bo'lib ketdi. Bunday voqeaga atrofdagilar guvoh bo'lmagan ekanlar. Hamma sarosimaga tushib qolgandi. Asal keldi. Ayolning tili orqaga ketib, ko'z qorachig'i yuqoriga ko'tarilib ko'rinmay qoldi. Qo'rqinchlik bir tovush chiqarib titrashni boshladi. Asalga botirilgan qoshiqni oldim va ayolning og'ziga tiqdim. Bir qo'lim bilan qoshiqni og'ziga tirab turib, bir qo'lim bilan tilini tortib olishga harakat qildim. Qo'lim harakatda, o'zim esa oyatal kursiyni o'qiyapman. Ayolning ko'z qorachig'i ko'rindi. Bir yutaldi. Suv so'radi. Berdik, ichdi. O'ng tomonga qaratib yotqizdik. Ancha o'ziga kelgandi. Ziyofatdan ziyofat bo'ldi. Hammamiz o'sha ayol bilan ovora bo'lib qolgandik. Ayol ancha o'ziga kelgach, hamma dasturxonga yig'ildi. Ayoldan so'radim. Nima bo'ldi? Avval shunaqa holatga tushganmisiz? Ko'z oldim qorong'ulashdi. Meni kimlardir qayerlargadir olib ketdi. Boshqa narsa esla olmayman. O'zimda g'alati narsalar bo'layotganini sezib yurgandim. Salga cho'chiydigan, yo'q narsalarga yig'laydigan bo'lib qolgandim. Javob qaytardi. Opaga rahmat ayting. Sizni bir o'limdan olib qoldilar, deyishdi o'tirganlar. Ayol bir tishi qimirlab qolganini aytdi. Qoshiqni tishlaringizga tirab, og'zingizni ochishga harakat qilganimda qimirlab qolgan bo'lsa kerak. Bitta tish ekan, hech narsa qilmaydi. Allohning marhamati bilan omon qoldingiz-ku. Shuni o'zi katta gap, dedim. Biroz o'tgach, barmog'imdagi og'riqni payqadim. O'rta barmog'im ko'karib shishib ketgandi. Tirnog'im atrofida esa qon. Tilini tishlab olmasligi uchun jon holatda barmog'imni tishlatgan bo'lsam kerak. Esla olmadim. Sizni o'lib qoldi deb o'yladik, dedi o'tirganlar ayolga qarab. Agar o'sha holatda tashlab qochganingizda o'lib qolar edim, dedi. So'ng ayoldan so'radim. Ko'p musiqa eshitasizmi? Men emas, erim ko'p eshitadi. U hatto namoz ham o'qimaydi. Ayol tongi, tungi duolarni o'qib yurish kerakligini, bo'lmasa bunaqa holat yana takrorlanishini aytib tushuntirdi. Qattiq charchoq bilan uyga qaytdim. Barmog'imdagi og'riq o'z kuchini ko'rsatib, meni bir dam uxlatmadi. Kechasi bilan qo'limni siltab chiqdim. Eshik qisib olgandek ko'karib ketgandi. Ayol o'ziga keldi-ku. Bu og'riq nima bo'libdi? O'yladim, qo'limni tuzlik suvga botirar ekanman. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.